Ilohi amin. Menga ham shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Hayotimda U bu narsa pishirib beringmi, kech qolib ketdik. Yo'q, qayerda yuribsizlar o'zi? Soat allamahal bo'lib ketdi-yu. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Kech bo'lganda nega uyda achik taqib olding? Ana so'rang oyi keliningizdan. Nima bo'ldi? O'qishimdan chiquvdim, bir bola keldi. Keyin menga gap otdilar, ular urushib ketdilar. Hamma yog'ini qon qilib tashladi. Voy, o'zi ham ko'zim chiqib ketdi. O'zing ham ko'karganmisan sen bolani? Urishdilar deyapman, voyjon. Voy, Qilmang, to'xtang desam ham, yo'q, bordilar, urdilar. Yo'q, esing joyidami seni? 0,2 qilib yuborsa menga shu kammi? Qilsin oyi, qilsin. Nega meni xotinimga qaraydi? Qayoqqadir yozib qo'yganmi seni xotiningni? Bitta seni xotining bormi? A ko'z bo'lgandan keyin qariydi, chiroyli bo'lsa. Urush kerakmi shuning uchun? Yo'q, men qanaqa qarab turaman unga qarasa. E to'g'ri shu turish mumkin-ku. Turishingni qara. Yaxshimi shu endi? Yarashgan-ku oyi, qarang. Ha, judagina yarashibdi. Ha endi. Nimadir tayyorlab beraymi, oyijon? Rahmat, qornim to'ydi sizlarni ko'rib. Zo'r narsa tayyorlab berdinglar. Oyi, xolisiz ketdi. Restoranga borib ovqatlanib kelamiz. O'zinglar mazza qilib yeb, ovqat yeb kelganda o'ylash kerak edi. Yo'q, biz yeganimiz yo'q, oyijon. Ovqat yemadik, kalta yedik oyi. Ha, kalta yeganinglar aniq bo'pti. Sizsiz tomog'imizdan ovqat o'tmaydi, oyijon. Aylanib ketay o'zimni qizimdan. Hozir bo'lmasa kartoshka bilan go'sht qovurib olaman. Bo'ladimi? Shunaqa qilinglar, hammamiz birga ovqat yeymiz. Anaqa akosh ko'zini yuvamiz. Kechirasiz. Oshiqlaring bo'lsa ham mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning Ye? Aptekachi qiz-ku. Ana endi o'zingdan ko'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Tuzalib qoldinglarmi? Tuzalishga tuzaldik-ku. O'sha kundan keyin qalbim yaralanib qolgan. Tinchlikmi? Nimaga? Xullas, o'sha kun aptekada bitta qiz yuragimdan urgan. U oppoq kiyimda aptekada menga kulib qarab turardi. O'sha kundan keyin oromim yo'q. Orom? Qayerga ketdi oromingiz? Voy. Taniysizmi siz bu qizni? Yo'q, men tanimayman. Kechirasiz singlim. Kimsiz siz? Hali tanimaydigan bo'lib qoldingizmi? Siz menga qarang. Tanimagan odamingiz rashk qilyapsizmi? Rashk qilyaptilar, ha? Rashk qilyaptilar. Ha? Nimaga rashk qilyapsiz? Siz g'alatiroqmisiz? Aptekaga kelmay qo'ydinglar. Qon bosimiga qarshi dorilar bormi? Yaqinda bittasini qon bosimi ko'tarilib ketadi. O'shani olishga boramiz. Давление emas. Anu ko'karishga qarshi dorilar bo'ladi-yu, kremli. O'shani olishga boramiz. Kimlarnidir ko'zlari ko'karadi-da. A, yo'q, e. Shunaqa. Oldimga tushaymanmitki? Yaxshi qoling, aptekachi qiz. Ko'rishamiz yaxshi qiz. Yuring. Ilohi amin. Menga ham shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Boshqa yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu desangiz, buvani mazalari yo'q edi. Shamollashga bir yaxshi doringiz bormi? Qanaqa bu? Nima deyapsan? Yaxshimisiz singlim? Yaxshi. E'tibor bermang. Yosh bolada o'zini qanaqa tutishni bilmaydi. Sal shamollab qoldim. Shunga qanaqadir doringiz bormi? Hozir. Nima ha? Mana, bu sizga, bu sizga. Voy, menga nimaga? Men shamollamaganman-ku. Manimcha siz bular bilan ko'p yurasiz, a? Sizga yuqib qolmaslik uchun. A bu necha yoshdan bu? Kattalarga Buni детский sini bering. Buni ko'rinishi katta bo'lgan bilan miya hali maktabga chiqmagan. Yo'q, детский bo'lib qoldikmi hali? Qarang, qon bosimiga qarshi yaxshi dorilaringiz bormi? Endi tushunasiz, qarichilikda o'ynab turadi qon bosim. Bunga dori kerak emas. Hozir tabiiy yo'llari bilan davolasa bo'ladi. Zuluk qo'yinglar. A, zuluk? Zuluk qo'yish kerak bo'lsa ham mani давление m o'ynamas ekan. Zuluk yonimda. Har kuni qonimni so'rab yuribdi. Yo'q, zuluk bo'lib qoldikmi hali? Necha pul bo'ldi singlim? 94 ming. 94 ming, mana 100 ming. Qaytimiga qanaqadir kampitmi yo chupi-chupis bormi? Bor hozir. Yonimda детский lar borda. Yig'lab yurmasin. Hazillashdingiz-da hozir. Mana. A, nima bering? Maska bormi bitta? Maska nimaga? Sanga o'xshagan zaharlardan himoyalanish uchun. Yo'q, men zahar emas, asalman. Voy. Nimaga ketib qolsan? Bo'pti, asalsan. Chorlaga asal mumkin emas. Qon bosimi ko'tarilib qoladi. Nna. Obbo. Nima qilsa bo'ladi bu qizi? Singlim uzri. Xos bog'chadan olib chiqolmanda, xafa bo'lmaysiz. Detskida baribirga ham. Rahmat. Kelib turing. To'xta. Assalomu alaykum. Voy. Eski tuski kiyim yo'q, sochimiz ham yo'q. O eski tuski. Shumi tayyor bo'lgan? Hozir 5 minut. Go'zallik qurbonlik talab qiladi. O bu 5 minutda 20 tasi o'tib ketdi. 1 soatdan beri kutib turibman men seni. Hali 2 minutdan bo'lgani yo'q. 5 minut, 5 minut kutib turing. Xo'p, kutib turaman. Qayerga kiryapsiz? Uyga kirib turaman, qayerga turaman bo'lmasa. Yo'q, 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 mana shu yerda turing. Uyga kirmaysiz. Uyda hech kim yo'q. Qayerdan bilaman, fikringiz buzuqmi, yo'qmi sizni? O, men seni yemayman. Yeysiz, tushingizni qarang, manyaklarga o'xshaysiz, tavba qildim, astag'firulloh. Manyaklar tashlamachi unaqa. Shu yerdan qimillamang. O, o'tirib turay, oyog'im og'rib ketdi bu tuturib. Yo'q, turing mana shu yerda hech kim yo'q. Qimillagan o'sha bor. Baxt qasrini birga qursam, shunda yo'qdir armonim mening, ko'zlaringda aksim ko'rsam. Go'zal yorim mening, Ana, men tayyorman. Boring bo'lmasa bolalar bilan o'yning ko'chadagi xommi? Sen bilan o'ynaging keldi-da. Qarab turinglar, hozir pastga tushib qolaman-da. Ana magazindagi o'ris qiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyjon, nima deyaptilar, qarang. O'rislar bilan o'ynayman deyapti. Yo'q. Qiz dedilar, qiz. Siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi qizlar bilan, qizim. Manamchi bo'lmasa hozir borib pastdagi chollar bilan o'ynayman. Chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. Kutib o'tiribdi chollar. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman deb. Oyjon, qizlar bilan o'ynayman deyaptilar hozir. Menchi, ikkalovinglar o'rtalarda boru jinni bo'lib qolaman yaqinda. Nima o'ynasa ham uyda o'shab o'tiring. O'ynamayman men. O'yna deganda o'ynang. O'ynamayman men siz bilan, xafaman sizdan. Mayli, men ketdim. Yoqmadi bu. Nima qilyapsiz? Voy, nega oynadan qara? Anu Lida bor-ku, magazinchi qiz. Yashi narsalarni o'zi ko'tarib magazinga olib kiryapti. Seni qara, bitta baklashkani ham ko'tara olmaysan. Manchi, xohlasam hozir sizni o'shatga otaman Lidani yoniga. Qaddagi qizlarga qarab o'tiribsiz. Asabimga tegvosmi hozir? Lidangizni chiqaraman men sizni. Jim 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 jim. Allo. Allo. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Nima qilyapsan? Uyda edik. Menga qara, ertaga ertalabchi qishloqqa borib, Komronni olib kelarkansan. Xo'p. Daryo qaytayotgan ekan. Nima bo'pti? Ertaga qishloqqa borib kelamiz endi. Voy, meni imtihonim bor. Unda o'zim borib kelaman. Komronni olib kelishim kerak ekan. Daryo opam kelayotgan ekan. Xo'p, mayli. Yana bir marta Lidaga qarasangizchi? Bo'ldi qil, qaramayman, ha? O'tingmi bitga? Oynani yoniga qaytib kelmang, tushundingizmi? Зачем ты врешь? Зачем ты врешь мне о любви? Ты видел ложь? Igna, Если сердцу ты san mani noto'g'ri tushunyapsan. Qanaqa tushunishim kerak edi? Hammasi o'z ko'zim bilan ko'rdim-u. Ведь ты мне врешь, как дальше мне Bu sanga. Nima bu? Yoqdimi? Yarashdimi? Yarashdi. Mani kechir. Siz ham kechiring urganim uchun. Ketdik. Mana uyingizga ham keldik. Mayli, yaxshi boring. Mayli, ertagacha. Yes! Красками, и ты, как обычно, удивительно классно. Yes! Ey, sekinroq. Uzr aka. Медлячок, чтобы ты заплакала.